assalomu alaykum aziz muxlis lukashenko qanday holatda natoga qarshi yadro quroli qo'llanishini ochiqladi belarus fuqarosi aleksandr lukashenko rossiya taktik yadroviy qurollari mamlakatga o'tkazilganini tasdiqlab bunday qurollar qanday holatda natoga qarshi ishlatish mumkinligini ochiqladi lukashenkoning aytishicha taktik yadroviy qurollar ukraina bilan urushda qo'llanilmaydi ammo nato agressiyasi yuz bergan holatda undan foydalanadi urushning ukrainaga yadroviy zarba berish bilan tugatish mumkinligiga kelsak bu mutlaqo mumkin lekin zarur emas prezident putin bir necha bor ta'kidlagandek yadroviy quroldan gijja qurtlardan bir oy davomida bezzarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqangi bindex tabletka sirop тиквеный kapsulalar bir oy davomida ichasizlar gijjani bir yuz yigirma xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashladi garantiyasi bor sankt peterburgda седна площадь сaдовыy o'ttiz ikki nalichiyada bor доставкамiz mutlaq bepul bizning ofis magazinlarimizga metro avtозаvodски uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi опувнoy sentrga kirishingiz mumkin ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar <laughs> hatto cheklangan imkoniyatlarga ega bo'lgan taktik yadroviy qurollardan ham foydalanish mumkin emas Rossiya o'z maqsadlariga erish uchun oddiy yadroviy bo'lmagan qurollar yetarli menimcha ukrainadagi urush maxsus harbiy operatsiya hech bir tomondan yadroviy zarba berish uchun sabab emas va bo'lmaydi ham endi agar natoning belarus yoki rossiyaga qarshi tajovuzi bo'lsa bu bizning hududimizga bostirib kirish demakdir va bunday holatda bizning qo'llarimiz yechiladi